Voy, do'stlar. Mana buni ko'ringlar. Ko'ringlar, hech hech ko'rinmayapti. Mana safarimizni 119-kuni. Ishoninglar, hamma yoq tuman mana. Bro, you cannot see anything. Ha? You cannot see anything. It's too dark. It's too dark. It's too far. Hozir qayerga qarab ketyapmiz? Ishqilib orqaga qarab ketmayapmizmi? Orqaga. Назад ni. Fuck, fuck, fuck. Do'stlar, ishoninglar, mana bir 15 20 metr mana uzoqlashaylikchi. Mana to'xtab tur mana. Qarab turinglar. Chiqilib orqa qayta mana ko'ryapsizlarmi? Yur, yur, bo'ldi, hozir qolib ketasan, ko'rinmay qolasan hozir. Do'stlar, mana safarimiz 119-kuni. Hozir Saudiya chegarasiga 80 kilometr qoldi. Bugun inshaalloh yetib olishga harakat qilamiz, do'stlar, kechasi bilan yurib. Inshaalloh, do'stim, aytgancha, do'stlar, qaranglar, buni vizasi hali chiqmayapti. Bilmadim endi qachon chiqadi.